assalomu alaykum aziz tindoshim kanalimizga xush kelibsiz mana bugun sizni bolajoningiz o'ttiz olti haftalikka yetdi siz anchagina og'irlashdingiz va unutmangki anchagina xavflar orqada qoldi mana eson omon siz 9 oylikni ham umuman akusherlik hisobi bo'yicha 9 oylikni ham to'ldirib oldingiz endi bu yog'idan qo'rqmasangiz ham bo'ladi endi mana shu oydan boshlab mana shu haftalikdan boshlab o'ttiz olti haftalikdan siz bemalol tug'ishingizni kutsangiz ham bo'ladi ya'ni akusherlik hisobi bo'yicha bolangiz o'ttiz olti haftalikdan boshlab to qirq haftalik oralig'ida tug'iladi endi siz faqat mana shu bolajoningiz tug'ilishini kutasiz xolos lekin shuni ham aytib o'tishim kerakki tug'ishim osonroq bo'lsin deb og'ir yuk ko'tarish og'ir mehnat qilish hali ham mumkin emas siz iloji boricha ko'proq suyuqlik ichib ko'proq yurishga harakat qilishingiz kerak chunki ko'proq jinsiy aloqada bo'lish ko'proq yurish albatta bola yo'llarini ochadi sizni tos suyaklaringiz yaxshigina ochiladi va bolangizni qiynalmasdan tug'ib olishingizga yordam beradi og'ir mehnat emas og'ir yuk ko'tarish emas ba'zilar noto'g'ri tushunishadi shuni ham aytib o'tishim kerakki og'ir yuk ko'tarish og'ir mehnat qilish albatta sizda qon keltirib qo'yishi mumkin Ammo mana shu og'ir yuk sizni tanangizga og'ir bo'lib tushadida umuman bola yo'ldoshini ko'chirib yuborishi mumkin shunday ekan qirqiga chidadingiz ana endi qirq biriga ham chidab bolangizni eson omon bag'ringizga bosib olishingiz kerak mana shu haftada siz allaqachon tug'ruqxonaga olib boriladigan narsalaringizni birma bir tayyorlab boryapsiz iloji bo'lsa 35 haftalikdan tayyorlab 36 haftalikda allaqachon taxt qilib qo'yishingiz kerak chunki bolajoningiz tug'ilishga tayyor ya'ni u allaqachon sog'lom o'sib ulg'aydi endi bundan buyog'iga faqatgina o'ziga vazn yig'adi xolos ana endi homilangizni o'ttiz olti haftalik edi u qanchalik darajada o'zgardi eng birinchi o'rinda bo'ychasi 46-48 qirq ga yetdi og'irligi esa 2 kg 600, 2 kg 800, ba'zan 2 kg 900 gacha yetadi sizni esa og'irligingiz albatta 12 ikki kilogramgacha og'irlashdi bu normal holat hisoblanadi chunki bu yerda faqat homilani og'irligi emas sizda homila yo'ldoshi bor yana homila suvlari ham bor bundan tashqari bachadon cho'zilishlari hammasini hisobi bilan albatta siz 12 ikki kilogramga semirasiz agar qorinni kattaligini o'lchaydigan bo'lsa, kindikdan pastgacha o'lchaydigan taqdirda quvuq ustigacha 14-15 sm. agar ko'krak ostidan to quvuqqacha o'lchagan taqdiringizda 36 sm ni tashkil etdi bu esa albatta sizda normal holat xoğlad hisoblanadi xoğlad ana endi siz bu haftalarda juda judayam o'zingizni og'ir his qilasiz bu esa tabiiy holat hisoblanadi chunki tug'ruq yaqinlashyapti qo'l oyoqlar qaqshab og'riganday bo'ladi ertalab o'rningizdan turolmay ham qolasiz ba'zan esa qandaydir g'alati og'riqni his qilasiz buni esa albatta tushuna olmaysiz lekin shunday bo'lgan taqdirda ham agar sizda o'ta kuchli og'riq yoki qon aralash suyuqlik yoki bo'lmasam ko'p suyuqlik keladigan taqdirda albatta zudlik bilan shifoxonaga borishingiz tavsiya etiladi agar avvalgi farzandingizni kesarcha kesish usuli bilan agar tug'ilgan bo'lgan taqdirda bu homilangizda mana shu o'ttiz olti haftalikdan boshlab siz shifokorlar nazoratida turishingiz kerak chunki homila orasi uch yildan past bo'lgan taqdirda albatta siz nazoratda turishingiz kerak chunki har xil noxush holatlar bo'lmasligi uchun agar shifokoringiz bolani tekshirib u birozgina kichkina va albatta sizda hech qanday ortiqcha holatlar sezmasagina albatta tavsiyalaringiz ham ancha ochilgan taqdirda sizga o'zingiz tug'ishga ruxsat beriladi faqat 3 yildan uzoq muddat bo'lganda bola oralig'i lekin undan kam muddat bo'lgan taqdirda o'zingiz tug'ishingiz juda yam xavfli holat hisoblanadi shuning uchun ham shifokorlar ikkinchisini va uchinchisini ham kesarchak kesish usuli bilan tug'ishni tavsiya qilishadi bugungi ma'lumotlarim ham albatta sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman bizni kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta sog' va salomat bo'ling